Poytaxtimizda Sog'liqni saqlash vazirligi Virusologiya ilmiy tadqiqot instituti tomonidan Ozarbayjon gastroenterologlari va gepatologlar assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda virusli gepatitni bartaraf etish bo'yicha milliy dasturlarning xalqaro tajribasi mavzusida ilmiy amaliy anjuman o'tkazildi. Ilk lavhamiz shu haqda. Virusli gepatitni bartaraf etish bo'yicha milliy dasturlarning xalqaro tajribasi poytaxtimizda o'tkazilgan navbatdagi ilmiy amaliy anjuman ayni shu mavzuga bag'ishlandi. Unda xorijiy ekspertlar o'z davlatlaridagi gepatitning B turini bartaraf etish dasturlari bilan tanishtirish qatorida yurtimizda bu borada amalga oshirilayotgan ishlar bilan ham yaqindan tanishdi. O'zbekistonga 7-bor kelishim. Yurtingiz gepatologlari bilan 26 yildan beri hamkorlik qilib kelaman. Shu bois bu yerda ushbu soha izchil rivojlanib borayotganiga bevosita guvohman. Ayniqsa, keyingi yillarda bu borada ijobiy o'sish kuzatilmoqda. Mamlakatingizda aholining kasalliklar haqidagi xabardorligini oshirish, xorijiy klinika va markazlar bilan hamkorlikni rivojlantirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Virusli gepatitga barham berish borasida salmoqli yutuqlar qo'lga kiritilyapti. Yig'ilishda ta'kidlanishicha, prezidentimizning 2022 yildagi ayrim dolzarb virusli infeksiyalar tarqalishiga qarshi kurash chora-tadbirlarini takomillashtirish to'g'risidagi qarori bilan virusli gepatitlarning B va C turlarini erta bosqichda aniqlash uchun respublikaning barcha hududlarida skrining tekshiruvlarini o'tkazish va kasallikni davolash qamrovini oshirishga katta e'tibor qaratilmoqda. Skrining tekshiruvlarida virusli gepatitning C turi aniqlangan bemorlar davolash jarayonida dori vositalari bilan bepul ta'minlanmoqda. Bu esa Jahon Sog'liqni saqlash tashkilotining 2030 yilgacha respublikada gepatitning C turini bartaraf etish va B turini kamaytirish maqsadlariga erishish imkonini yaratmoqda. Ma'ruzachilar dunyoda, shuningdek O'zbekistonda infeksion xizmatning eng muhim yo'nalishlariga ham alohida to'xtalib o'tishdi. Xorijiy ekspertlar o'z davlatlaridagi gepatitning B turini bartaraf etish dasturlari bilan ham tanishtirishdi. Shuningdek, gepatitning C turini davolashdan keyingi uzoq muddatli natijalar, surunkali delta gepatitga qarshi ishlab chiqilayotgan davo choralari haqida so'nggi ma'lumotlar, bemorlarni kasallik bosqichiga qarab davolash tajribalari bilan ham o'rtoqlashishdi. O'zbekistonlik hamkasblarim va boshqa mamlakatlar vakillari bilan tajriba almashish biz uchun juda muhim. Virusli gepatit sog'liqni saqlashning asosiy muammosi bo'lib, bunday anjumanlar aholining xabardorligini oshirish, test dasturlarini rivojlantirish va davolanish imkoniyatlarini kengaytirishda muhim vosita hisoblanadi. Odamlar tekshiruvdan o'tish, davolanish va tiklanish imkoniyati haqida bilishlari kerak. Anjuman doirasida dori vositalari, tibbiyot va laboratoriya asbob-uskunalarni ishlab chiqaruvchi yetakchi kompaniyalar ishtirokida ham ko'rgazma tashkil etildi. Sohiba Akromova, Abdulloh Sultonxo'jayev, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun.